Assalomu alaykum, qadrli mijozlar. Tilla listlarimiz ham tayyor bo'ldi. Bu mahsulotimiz Xudo xohlasa Qo'qon shahriga boradi. Mana bu tilla. Qalinligi 0.6, razmer 244 qilib list kesilgan. Zakaz bo'yicha Qo'qon shahriga boradi, azizlar. Bundan tashqari hozir qora rangini ham kesib mijoz uchun, mana kech bo'lmasa доверие uchun taxlab qo'yganmiz. Mana chiqayotgan mahsulot qora нержавейка. Bu ham xuddi shunday, qalinligi 0.6. Rangini qarang, qanaqa chiroyli. Azizlar, metr hamda optim narxda ishlaymiz. Hamma bilsa kerak, Metal Planet korxonasi 12 ta viloyat bo'yicha ishlaydi. O'zbekiston bo'ylab katta объем da yetkazib, доставка si tekin holatda beradi. O'shaning uchun har doimgidek Metal Planet siz uchun har doim xizmatga.